Yaşımsızları. Rahmet. Salamat mısın? Bu ne adli? Bu ne? Yamada bu. Hoş geldin abi. Deli. Bastılı. Avvalo marhaba, assalomu alaykum. Hurmatingizlar, yaxshi mislar, kesak topdi xudodagilar. Qobil aka, Qobil Moskva. Alohida galasi uchun minnatdorchilik bildiramiz. Bilganimizdan bo'lishni bildiramiz. Siz odamsiz, bilamiz, hammamiz buni tushunamiz. Rahmat rais bo'lsa, sizga minnatdorchilik bildiraman. Sizlarga juda hurmat qilamiz hamma qishloqda. To'g'risini aytsam, hozir men ham Toshkentdan keldim. Orqalaringdan Volgada keldim, ko'rmadilaring. Ustozimiz oldidan kelyapman, Mahmud Namozovni yangi qo'shiq berib yubordilar. O'shani aytib beraman, marhamat. Hala kettik mana hozir svid uch qolmasdan shuni aytib olaman. Yetdi! Yoqmadimi? Yoqdi, qo'y mana. Yoqdi, qabul aka. Ana opada o'ynaylar. Ey, sizlar ham chiqinglar. Qaysmo? Ha, qo'shingizlar. O'ynaylar. Qaysmo? Men ham bugun ozgina ichsam maylimi? Ozgina, yana mo'sh bo'lib qolib, problemasi bo'lmaydi. Ozgina. Olingizlar, ey. Barchin atir gullar uzdim men atir joyinga guldastalar tuzdim men qo'llarimga sanchim men qo'llarim bor boshqa qo'llarim ko'zlarim xumor kenam ko'ksimga boshim qo'yib begonaga so'ng